Так, gruppadagilar, mani logotipim ostida o'zimizni brend asosida gemorroyimizni dorisi chiqdi. Marhamat. Ichida nima bor? Na, ichida mana ochdim. Свеча bor, 30 kunga yetadi. 30 kunga yetadi. Tushundingizmi? Вот. Mana undan ham ko'piga yetadi kerak bo'lsa. Choyi bor. Ko'ringizlar. Instagramga va Telegram kanalimga o'tishingiz mumkin. Mana QR kod orqali. И мазь bor. Gema Pro Ultra мазь. Вот. Tushundilaringizmi? Uchta narsa. Choy, свеча va мазь. Instruksiyasi ham bor. Ehtiyot bo'ling qalbakisidan, Instagramdan заказ qilmang. Telegramimga o'tingizlar va barcha do'konlarimizdan faqat qo'ldan olingizlar, iltimos, tushundingizmi? Mani logotipim bo'lishi shart. Qalbakisi ham chiqib ketgan.